Avvalambor assalomu alaykum aziz obunachilar, hammaga xayrli tun, ili xayrli kech, ili xayrli tong. Qisqasi aziz obunachilar, hozir biz do'stlik chegarasida turibmiz. Bir xabarga ko'zimiz tushdi va shunga Mansur bilan birgalikda rostdanmi, shu narsa rostdan ham kiritilyaptimi degan holatda biz keldik va hozir sizlar bilan birgalikda biz do'stlikdan O'zbekistondan Qirg'izistonga avtomobilda o'tishga harakat qilamiz va hozir aytishyaptiki 20-chisloda sentyabrda 20-chisloda bu narsa ishga tushgan edi ekan, lekin bir necha texnik nosozliklar sababli 25-iga cho'zilgan edi. Bugungi chislo biz kelgan chislo bu 25-i. Mana 25-chi. Endi sizlarga neto ko'rinadi? 25 sentyabr. Bugun hozir ronda. Agar biz 1 soat oldin kelganimizda pul to'lamasdik, endi hozir Mansur ikamiz Qirg'iziston O'zbekistondan chiqib ketsak, 1 soatdan keyin qaytib kelamiz. Ishimiz bilan chiqyapmiz. 1 soatdan keyin qaytib kelamiz. Qaytib kelsak, har bir kishiga 200 ming miqdorida o'zbek puliga qon topshirib, COVID uchun qon topshirilar ekan. Albatta, buni men hozir sizlarga rasmini ko'rsataman, chunki o'qib chiqishingiz mumkin. Albatta, kimlargadir bu foyda, kimlargadir bu ziyon. Men bularni kritikovach qilishga kelsak, kritik, nimasini kritik qilamiz? Tilab oldik. Tilab oldik. Bilen, endi u yoqqa o'tsangiz, qaytib kelayotganingizda O'zbekiston pul to'laysiz. 200 ming miqdorida. U degani hozirgi kunda 2 baravarimi? Oylik o'rta ish haqqini 1 baravari. O'rta ish haqqi agar 400 ming bo'lsa, 1 baravarini to'lash kerak ekan. Agar yana bir marta aytaman, sizning 5ta farzandingiz bor. 5ta farzandingiz bilan Anjonga bog'ishamolga o'ynagani chiqyapsiz ayolingiz bilan. Sizning 5ta farzandingiz bor, o'zingiz va ayolingiz bilan birga 7tasilarga 7talarga 200 mingdan to'laysizlar. Agarda sizning farzandingiz 5 yoshga to'lgan, 5 yoshga to'lmagan bo'lsa, albatta to'lanmaydi. Agar 5 yoshdan o'sha yuqori bo'lsa, to'lanar ekan. Bu ham bu bir tomondan hozirgi kunda koronavirusga chalinganlar soni ko'payayotganligi sababli uni oldini olish uchun har bir insonda tekshirishmoqda. Endi nima uchun buni pul qilib qo'yishdi deb mendan so'rasanglar, men sizlarga men qattan bilay deyman, chunki hozir kirib biz o'zimiz albatta ulardan ruxsat so'ragan holda material tayyorlashga harakat qilamiz, albatta ruxsat berishsa. Hozir lekin ishonmaganim biz chegarada o'sha voyaga sizlarga ko'rsatgan nadpisimiz manovi. Nima ham deymiz aziz obunachilar? Hozir hammasini ko'rib guvoh. Azizlar, eplab o'tib oldik. 2 soat mol deganida. Ha, qog'ozmi? Chiqarsa bo'ldi. Ey, bundan buyog'i ham o'chirib deyishyapti. Oy, xudo. Sabr qilamiz. Sabr qilamiz, o'tib oldi. Bu samo glavniys. O'zbekistondan o'tib oldik. Hatto shunda. Siz tomasi mashina sovuq muzlab qoldim. Sira kiyib olmagan ekanman. Lekin dokumentlarda shuncha dokument sachashdi. Necha soat turamiz bilmadim ertaga. Lekin qiynalishimiz aniq. O'zbekiston raqamida Qirg'izistonga qanday qarashadi to'g'risini bilmayman. Chunki umrimda bir marta O'zbekiston nomeridagi mashinani Qirg'izistonga haydab kirishim вообще в целом shu yilgacha. Chegarada shunaqa yangiliklar bo'lyapti aziz.